Assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar. Bugun koreyskiy smartfonlar narxini tanishtirib o'tmoqchiman. Masalan, joylashuvimiz Malika bozor, B15-do'kon. Har doimgidek sizlar bilan Ulug'bek. Ana mana shu bizning koreyskiy telefonlar. Turganingizdek boshqa modellari ham kelgan, Stage deya. A8lar bor, S9lar bor, S15G'lar mana. Note 10 pluslargacha bor. Birinchi bo'lib ko'rsatmoqchi bo'lgan modelim Stage 5G degan model. Ko'rib turganingizdek bu ZTE Ahon 10 Pro degan telefonning koreyskiy varianti, ya'ni Koreya uchun chiqarilgani. Ko'rsangiz, internetdan ko'rsangiz, ZTE Ahon 10 Pro degan telefon ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana 40 megapiksellik kamera bo'ladi, o'rtasida 2 megapiksel yordamchi kamera va yana 20 megapiksellik kameraga ega. Korpusi temirdan bo'ladi, alyuminiydan mana. Ko'rsangiz bo'ladi. Stereo dinamikli bo'ladi, ekrani qarilgan bo'ladi, bularda mana. Ko'rib turganingizdek protsessori kelyapti, yani protsessor Snapdragon 855 plus bo'ladi. Ekrani Full HD plus kattasida bo'ladi. Simsiz quvvatlash va 18 vatt tezkor quvvatlash qo'llab-quvvatlaydi. Pamyatchi 6128 tali. Buni narxiga kelgan bo'lsa, bu yangide telefon, korobka hamma narsasi bor. Narxi 280 dollar bo'yapti. Juda ham zo'r telefon, lekin Snapdragonligida bu. Keyin ko'rsatgan telefonim A8. Ham arzon, ham qulay bo'lgan telefon. Narxiga kelgan bo'lsa, buni narxi hozir kunda 145 dollar bo'yapti. Texnik ko'rsatkichlari kelgan bo'lsa, oldida ikkita kamera bo'ladi, ekrani Super AMOLED bo'ladi. Orqasida bitta kamera atpichatkasi bo'ladi. Orqa dizayni S9 lik o'xshab ketadi. Mana S9, mana A8. Bir-biriga o'xshab ketadi. Narxiga kelgan bo'lsa, o'sha aytganimdek 145 dollar, pamyatchi esa 32 tali bo'ladi, 3ga 32. Undan keyin ko'rsatgan telefonim A51 koreyskiy. Pamyatchi 4.64 tali, narxi 150 dollar bo'yapti. Buni ham korobkasi yo'q. Koreyskiy telefonlar o'zi ko'p korobkasi bo'lmaydi. Keyin ko'rsatgan telefonim S8li. Mana anaqa bardovoyi bor, qorasi bor. O'sha texnik ko'rsatkichlarni bilsanglar kerak, ekrani Quad HD plus kattasida bo'ladi, ya'ni 2.5K kattasi, 4.64 bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek ekranda dog'i yo'q. Ekranlarda dog'i yo'q. Narxiga kelgan bo'lsa, bularning narxi hozir kunda 165 dollar bo'yapti. Faqat YouTube orqali kelsangiz 165 qilib beramiz, lekin sotishda 170 sotamiz. Keyin ko'rsatgan telefon S9, S9 plus. Farqini ko'rib turibsizlar. Plusda bitta kamera ko'proq bo'ladi, batareya kattaroq bo'ladi, bo'ldi. Atak ikkalovi bitta telefon. Mana. Ko'rib tursangiz bo'ladi. Xarakteristikasi kelgan o'sha WQAD HD plus ekran, Super AMOLED bo'ladi. 4.64 pamyatchi bo'ladi. S9 o'zi hozirgi kunda 190 dollar bo'yapti. Uzr, adashdim. Plus 210 dollar bo'yapti. Dastavka mavjud. Keyin ko'rsatgan telefonim S15G, mana ko'rib turganingizdek piramida qilib qo'yganmiz. Har xil qora perlamut ranglari bor. Menga aynan perlamut rangi yoqadi, chunki toblanib turadi, mana ko'rganingizdek. Mana. Eng qizig'i hozir biz 256 talidan ozgincha qimmatga 512 talini sotyapmiz. Narx farqi ozgincha qiladi, lekin 512 tali telefonni olasizlar. Bu telefonni olsanglar fleshka ham qo'yish shart emas bo'ladi. Ushbu menimcha xat qilib ishlatib yursanglar ham bo'ladi. Pamyatchi 512 bo'ladi, 8G. Narxiga kelgan bo'lsa, narxi 285 dollar bo'yapti. Dastavka xizmati mavjud. Xarakteristikasiga kelgan bo'lsa, oldida 2ta 12 megapiksel va yordamchi 5 megapiksellik kamerasi bo'ladi. Ekrani Quad HD plus, 667 Super AMOLED display bo'ladi. Batareykasiga kelgan bo'lsa, 4,5 mAh soat batareya bo'ladi. Protsessori bo'ladi Exynos, hammasida Exynos, faqat S20 seriyadan boshlab Snapdragon qo'yilgan koreyskiy telefonlarda. Narxi 285 dollar bo'yapti. Kelib o'zingizlar xohlaganingizni tanlab olsanglar bo'ladi. Hozir bizda 512 tali S15G'dan 30 ta bor. Bemalol kelib tanlab olsanglar bo'ladi. Garantiyalar hammasi mavjud. Mana qora ranglari ham bor S15G'ni. Ko'rsatib ketdik. Lekin qoradan mana shu perlamutni maslahat berardim. Qorada barmoq izi shunday yaqqol ko'rinib turadi, perlamutda ko'rinmaydi. Ko'pchilik savol beradi, buni Vietnami bo'ladimi deb. Vietnam vashe bo'lmaydi, faqat Koreya uchun chiqqan bo'ladi bu. Koreyada sotiladi. Keyin ko'rsatgan modelim Note 10 li, mana bunda qora rangi bor. Mana bunda pushti rangi bor, mana bunda aura ranglari bor.
Bularni S15 dan farqli tarafi. Ekranni ko'rsanglar bo'ladi, ekrani kattaroq bo'ladi. Telefonni o'zi kichkina, lekin ekrani kattaroq. Ramkalari ingichkaroq bo'ladi. Va to'r burchakroq bo'ladi u, qirrali, mana tepalari qirrali, to'r burchakroq bo'ladi. Mana. Keyin buni pamyati 12256 bo'ladi. Note 10 da ekrani o'zi sal boshqacharoq bo'ladi, Full HD Plus bo'ladi ekrani, ya'ni Quad HD Plus emas, Full HD bo'ladi. Keyin hamma yoq pashti bir xil S10 bilan o'sha kameralari ham faqat batareyasi 3500 bo'ladi. Keyin mana telefonlarimizni ko'rsatgan telefonlarim bilan hammasi 25 wattli tezkor quvvatlash qo'llab-quvvatlaydi, faqat Note 10 Plus 45 wattgacha tezkor quvvatlash qo'llab-quvvatlaydi. Narxiga kelgan bo'lsa 12256 tali Note 10 imizda hozirgi kunda $285 bo'yapti. Xohlaganingizni qaranglar, tanlab olsanglar bo'ladi deb. Mana shunaqa ranglari bor hozirgi kunda. Bular ham yaxshi model narxiga. Keyin ko'rsatgan telefonim Note 10 Plus, mana yoqtirgan telefonlarimdan biri. O'z Note 20 Ultra'ni yoqtiraman, juda ham zo'r telefon. Ekrani ko'rib turganingizdek, katta ekran bo'ladi, 608 dyumli. Ana Quad HD Plus bo'ladi, o'sha bo'ladi. Hozir ko'rsataman farqini. Mana ko'rib turganingizdek. Hozir mana. Mana ko'rib turganingizdek, ekrani ancha katta bo'ladi, Note 10 Plusda batareyasi ham ancha katta bo'ladi. 4300 mAh bo'ladi. Pamyati 12256 bo'ladi. Bu 2 SIM kartali bo'ladi. Fleshka ham qo'ysa bo'ladi. Narxiga kelgan bo'lsa, narxi $385 bo'yapti. Dastlabki xizmati mavjud. Mana shu bizani koreyski telefonlar edi. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.